This is Radio Free Asia from Washington, D.C. The following program is in Uyghur. Erkin Asya Radyosu. Erkin Asya Radyosu. Assalamu alaykum muhtaram radio anglag'uvchilar. Diqqatingizda Amerika poytaxti Washingtondan 13 dekabr tarqatilayotgan Erkin Asya radiomizning 1 soatlik radio anglitishi. Mikrofon oldida bugungi program riyosatchiligi uchun Gulchehra sizlar bilan birga. Bugungi programma o'rinlashtirishimizni qisqacha tanishtirib o'tay. Oldi bilan bugungi dunyo vaziyati shundaqla Uyg'urlar diyoriga doir yangi qisqa xabarlarni diqqatingizga sunamiz. Hurmatli radio anglag'uvchilar, kundalik qisqa xabarlarimizdan keyin voqea ham muloyiza, obzor anglitish programmalarimiz bo'yicha yangi temalarda tafsiliy xabar analizlari hamda obzorlarni ulab anglatamiz. Bugungi kundalik qisqa xabarlarimizni muxbirlarimiz Iroda va Uyg'urlar tayyorladi. Klimat va madaniyat sohasida tunilgan jurnal Atmos 11 dekabr kuni dunyodagi eng chong quyosh energiya bazasi Xitoydagi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qo'llayotidi nomli maxsus maqola e'lon qilgan. Maqolada qayta hosil bo'lgan energiya tashabbuschilarining Xitoy shirkatlari Uyg'ur elida qurib rekord yaratgan quyosh energiyasi bazasini maqtaganligi, ammo nihoyat osondagi kishilarning buning orqasidagi qabohatlik reallikni bildiganligi ilgari surilgan. Avstraliya ommaviy tashkilot klimat energiya pul muomalachilikning energiya siyosati analizchisi Shandong bu quyosh energiyasi bazasini maqtab, bu tür dunyoga kun taxti bazasining ko'rinarlik tuvallishi hamda texnikada yangilik yaratishning quyosh energiyasi turini texnik yuqori saviyasiga ko'tariladiganligini dunyoga ko'rsatdi degan. Holbuki bugunga qadar Uyg'ur eli Xitoyning asosliq ko'mir va neft ishlab chiqarish bazasi bo'lib kelgan bo'lib, bunun bilan birlikte Xitoyning ko'mirdan foydalanib tok chiqaradiganligi va bu tokni kun taxti yasash sanoatiga ishlatadiganligi ma'lum. Atmos jurnali Amerikadagi Uyg'ur harakati tashkilotining raisi, Dunyo Uyg'ur qurultayining ijroiy raisi Roshan Abbas xonimning bu vaqtda aytgan so'ziga o'rin bergan bo'lib, Roshan Abbas xonim mundaq degan: "Vatanimning paxtadan ko'mirigacha va boshqa kam uchraydigan mineral moddalari mo'l. 20-asrning 50-yillardan boshlab Xitoy hukumatı Uyg'ur aholisini makonlaridan ko'chiribdi. Yana bir tarafdan Uyg'urlarning zeminiga Xitoylarni yo'tkidi. Bu quyosh energiyasi bazasi Xitoyning Uyg'urlarni ishg'ol qilish va eksploatatsiya qilish tarixining davomidir. Kuntaxtlar ishlatiladigan xom moddaning mutlaq ko'p qismini Xitoy ishlab chiqargan bo'lib, buning birdek Uyg'ur elidan chiqadiganligi aniqlangan edi. Millionlab lagerga qamalgan kishilarning nurg'unlarining kasbiy mahorat bilan tarbiyalash, ishga o'rlashtirish nomida amaliyotda mushkildagi majbur emgak zavodlarga yo'llanganligi ma'lum bo'lgan edi. Washington pochtasi gazeti 12 dekabr kunidagi maxsus xabarida Kamboja doiralari tarafidan Xitoyga qaytarib etilganligi aniqlangan 23 yoshli Abduraqib Rahmon haqidagi tafsilotlarni oshkorladi. Abduraqib Rahmon odam atkazchilari orqali Xitoydan qochib chiqqan bo'lsa-mu, biroq u odam atkazchilarining qo'lidagi boshqa kishilar bilan birlikda Kambodjada bir jinoyat guruhining qo'liga tushib qolgan va u yerda zo'rliq vositasi orqali to'r jinoyati bilan shug'ullanishga selingan. U bu jarayonda yoshirincha BDT xodimlari bilan aloqalashib, o'zining Xitoydan qochib chiqqan bir Uyg'urligini degan va ularning kapolatiga erishgan bo'lsa-mu, ammo Xitoyga qaytarilishdek oqibatdan qutulolmagan. Washington pochtasi gazetida deyilishicha, Kambodja soqchilari bu o'rinni tarmar qilg'ili kelganda Abduraqib Rahmonni tutqun qilgan va uni 1 yanvar kuni poytaxt Phnom Penhdagi ko'chmanlarni qaytarish markaziga ketgan. 13 yanvar kuni bo'lsa, uni Xitoyga qaytarib bergan. 30 yanvar kundan e'tiboran uningdan hech qanday xabar e'lonlanmagan.
23 yoshlik Abduraqib Rahman ayni chaqda BDT xodimlari va Uyg'ur faoliyatchilari bilan aloqalashganda o'zining Xitoy hukumat tarafidan Uyg'ur elida qurilgan jazo lagerlarida ishlaganligini, xizmatidan ayrilganda bo'lsa qo'lga ilinganligini aytib bergan. U Xitoydan qochib ketgandan keyin doirlar uning undidor hisoboti va bank hisobotlarini taqib etgan ekan. Abduraqib Rahmanning Xitoyga qaytarilishi chatlarga qochib chiqqan, bo'libmi Xitoyga qo'shna ham ta'siri cho'ng bo'lgan davlatlardagi Uyg'urlarning Xitoyga qaytarilish masalasining yana bir echinarli misoli bo'lib qoldi. Washington Post gazeti bu voqeani odam qutqizishni asosiy nishon qiladigan xalqaro organlar, jumladan Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Uyg'ur masalasiga kelganda faoliyat holga tushib qolishi hamda Xitoyning o'z ta'sirini qo'llanib turib, Uyg'urlarni qaytarib ketishdagi kishini cho'chitadigan qat'iyligining namoyandasi deb baholagan. BDTning musofirlar ishlariga mas'ul o'rinlari bo'lsa, gazetning savollariga javob berishni va o'ziga qartilgan ayblashlarni rad qilgan. Reuters agentligining 13 dekabrdagi xabariga asoslanganda, Angliyaning pul muomala nazorat idorasi Xitoyning moda kiyim-kechak parcha setish shirkati bo'lgan Shein guruhining pay chekini ommaga setishni tasdiqlashning so'zilib ketayotganligini bildirgan. Shuning bilan bir vaqtda Angliya pul muomala nazorat idorasining Sheinning ta'minlash zanjirini nazorat qilayotganligini va Uyg'urlarning kishilik huquqini qo'g'dash guruhlarining ayblashlari tufayli Sheinga munosabatli qonun xatarini bog'layotganligini ilgari surgan. Xabarda yana Ichki ishlar ministrligining mustaqil nazorat qilish organi bo'lgan qulluqqa qarshi turish komitetimi mol bilan ta'minlaguchilarning amgiga doir faoliyatlari to'g'risidagi ayblashlar tufaylidan hukumat ichida Sheinning pay chekini ommaga setishdan andisha qilayotganligini tilga olgan. Tekshirishlar natijasida Shein shirkati nomida dunyoning har qaysi joylarida keng sotilayotgan moda kiyim-kechaklarning xalqarada Xinjiang paxtasi deb ataladigan paxtada ishlab chiqarilganligi. Bu paxtaning bo'lsa Uyg'urlarning majburiy amgaki asosida terilganligini aniqlangan edi. Amerika Vatan xavfsizlik ministrligining yaqinda Timo shirkati nomida Amerikaga bozor kirayotgan mahsulotlarning Uyg'ur majburiy amgakining oldini olish qonuniga xiloflik yoki emasligini tekshirish bilan birga Timo app'ining qo'llanuvchilar ustidan josuslik qilish ehtimolligini tekshirayotganligi ma'lum bo'lgan edi. Ma'lum bo'lishicha, Shein guruhining 2024-yillik tijorat sommasi 50 milliard Amerika dollariga yetishi mumkin ekan. Amerikaning yangi navbatlik prezidenti Donald Trumpning 2025-yil yanvarda o'tkaziladigan vazifa topshirib olish marosimiga Xitoy davlat raisi Shi Jinpingning taklif qilganligi 12 dekabr kuni Donald Trumpning axborot kotibi tomonidan dalillangan edi. Birlashma agentligining bu vaqtdagi xabarda deyilishicha, Xitoy rahbari Shi Jinping Donald Trumpning vazifa topshirilish marosimiga qatnashishni xatarli deb qarashi va marosimga qatnashmasligi mumkin ekan. Xitoyning Washingtondagi bosh elchixonasi bo'lsa, bu vaqtdagi savollarga javob bermagan. Biroq mutaxassislar Shi Jinpingning Washingtonning birinchi oydagi sovuqida talada o'tkaziladigan bu marosimga qatnashib, Xitoyga qarshi kaskin maydoni bilan to'nilgan kabinet a'zolari bilan pagada o'ltirishi va Donald Trumpning saylamdagi g'alaba nutqini anglashi ehtimollikdan to'liq yiroq ishlar deb ko'rsatgan. Uning ustiga bu marosimga Tayvanlik mehmonlarning qatnashish ehtimolligimi Tayvanni Xitoyning ayrilmas bir parchasi deydigan Xitoy rahbari uchun bir salbiy omil hisoblangan. Xabarda deyilishicha, Tayvanning Amerikadagi yuqori darajalik diplomati 2021-yil prezident Joe Bidenning qasam berish marosimiga qatnashgan bo'lib, Shi Jinping Tayvan diplomatlari bilan bir qatorda o'ltirishda xavfga tavakkul qilmaydi ekan. Prezident Donald Trump vazifaga o'tirishi bilan Xitoydan keladigan mallarga qo'yiladigan tamojna bejini 60% o'stirganligini bildirgan edi. Uning ustiga Donald Trump o'z kabinetiga Xitoyga qattiq qo'lliq siyosat yurgizish tarafdorlarini tanlagan bir paytda uning Xitoy raisini qasam berish marosimiga taklif qilishi Amerika axborotlarida kuchli munozara qo'zg'adi. Birlashma agentligining xabarida ko'rsatilishicha, Donald Trump garchi Shi Jinpingni marosimga taklif qilish orqali mehmon do'stligini ko'rsatgan bo'lsa-mu, biroq bu ikki davlat orasidagi raqobatning osonlikcha hal bo'ladiganligidan derak bermaydi ekan. Hörmətli radio anlıqçılar, Erkin Asiya radiosunu anlamaqdısınızlar. 13 dekabr cümə gündəki məzkur anlatışımızın növbətdəki minutlarda vaqe həm mülayiza sayfası boyunca proqramla anlattımız. Mən bugünkü proqram riyasətçisi Gülçehrə. Sayfımızda öz müxbirlərimiz
Shundaqla dunyoning har qaysi joylarida turishliq ixtiyoriy muxbirlarimizning tayyorlashida tafsiliy xabar analizlari, shundaqla yangi temalarda obzorlar diqqatinglarda bo'lsin. Programmalarimizni yoqtirib anglaysizlar. dekabr kuni Dünya Uyghur Qurultayıning Yoshlar Komiteti videolıq chaqiriq e'lon qilib, Xitoy hukumati Uyg'ur elida yurgizayotgan Uyg'ur erkiy qirg'inchiligining haqiqiy reallik ekanligini eskartgan. Ular xalqaroga chaqiriq qilib, bu erkiy qirg'inchilikqa endi sukut qilmaslik va harakatga o'tish kerakligini, sukut qilishning bu qirg'inchilikqa sherik bo'lish hisoblanadiganligini bildirgan. Tuanda o'z muxbirimiz Shadiya bu haqda tafsiliy ma'lumot berdi. 9 dekabr Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini xotirlash kuni munosabati bilan Dünya Uyg'ur Qurultayı Yoshlar Komitetining har qaysi allarda turishliq a'zolari videolıq chaqiriq e'lon qilgan. Bu videoda ular Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi bir reallikdir. Sukut qilish jinoyatga sherik bo'lganlik. Darhol harakatga o'taylik degandek shuarlarni oq qog'ozga yozib, xalqaro jamiyatni Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi amaliy harakatga o'tishga chaqirgan. 9 dekabr Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini xotirlash kuni munosabati bilan maxsus tayyorlangan bu videolıq chaqiriqning planlovchisi Dünya Uyg'ur Qurultayı Yoshlar Komitetining mudiri va Shveysariya Uyg'ur jamiyatining raisi Rizvana Ilham bu vaqt to'xtalganida har qaysi allardagi Uyg'ur yoshlari bilan Dünya Uyg'ur Qurultayı Yoshlar Komiteti o'rtasidagi ittifoqlikni namoyon qiladigan bu videolıq chaqiriq tayyorlash haqidagi fikrlarini anglarmanlar bilan o'rtoqlashdi. Uyg'ur qirg'inchiligi faqat vatandagilarni emas, bu biz diasporada turgan odamlarga ta'siri kuchli. Chunki hammamizning vatanda urug' tuqqanlarimiz, do'stlarimiz va kamp kirib hammamiz shu chet elda yashasaqmi, shuni bilib turib yuragimiz ig'irlik bilan har kuni g'am bilan yashaymiz. Shuningdek biz Xitoy davlati qirg'inchilik yo'q desam, har qanday oddiy bir mesaj bilan Uyg'ur qirg'inchiligi haqiqat deb ko'rsatmoqchi bo'ldik. Uningki bu videoning jiq simbollari va masalan hammamiz bir davlatdagi mashhur binoning oldida ya haykal yoki bir tunishli yerlarda turibdimiz. Hammamiz ko'plarimiz demokratiya, ozod davlatlarda yashaymiz, ashyalar turibmiz. Lekin shundoq bo'lgandimi, hammamizga bu qirg'inchilikning biz erkin davlatlarda yashasaqmi, o'xshash ta'siri bor. U bo'layotgan haqiqat. Onun qarşıca Uyghur yaşlarının növbətdə Uyghur məsələsini xalqarağa tanıtadigan və xalqara cəmiyyətni Uyghur irqi qırğınçılığına qarşı əməli hərəkətə ötüşkə çağırıq qilishda oynaydigan roli intayin mühim ekan. Albatta yoshlarning faoliyatga qatnashishi bek muhim, chunki yoshlar degan kelajak. Men shunday yosh vaqtda boshlagan, lekin menimcha jiq Uyg'urlashda boshlaydi deyman. Endi bu proje bilan ko'rsatmoqchi bo'lganimiz har bir Uyg'ur yoshlar Uyg'ur davosiga yordam qila oladi. Uning uchun bir tashkilotning a'zosi bo'lish kerak emas. Masalan, biz bilmizki, shunday jiq Uyg'ur yoshlarimiz bor, talantli, qobiliyatli, jurikida qanday qilib vatanga Uyg'urlarga yordam qilsak deb. Lekin jiqlarning ba'zanlarning sharoiti yo'q. imkoniyat, ba'zanlarning vaqti yo'q o'qib, ishlab. Shuning uchun bundan keyin biz Dünya Uyg'ur Qurultayidan shunday yoshlarga sharoit bermoqchi, qo'llamoqchi. 9 dekabr Uyg'ur irqi qirg'inchiligini xotirlash kuni 3-yiliga qadam bosgan bu kun Dünya Uyg'ur Qurultayı Yoshlar Komitetining har qaysi allarda turishliq a'zolari bu faoliyatga aktivlik bilan qatnashgan. Ular o'zlari turishliq davlatlar va shaharlardagi simvolli xarakterga ega joylarda oq qog'ozga yozilgan shuarlarni ko'tarib Uyg'ur irqi qirg'inchiligining reallik ekanligini bildirgan. Dünya Uyg'ur Qurultayı uchur xabarlashish ishlari ishxonasi xodimi va Yoshlar Komitetining vakili Gulbar Bazakova Italiyadan bu videolik chaqiriqqa qatnashgan. U radiomizga yozma javob qaytarib, bu xildagi videolik chaqiriqning tub nishoni mohiyatda xalqarada kishilarning Uyg'ur masalasiga bo'lgan tonishini oshirish ekanligini ta'kidlaydi. Gerçi yaqinqi yillardan buyon Uyg'ur masalasi kishilarning diqqatini qo'zg'agan bo'lsa-mu, ammo xalqarada Uyg'urlarni yoki davomlashayotgan Uyg'ur qirg'inchiligini bilmaydiganlar yanada ko'p. Bu sababli biz
texmo keng doirada kishilarga Uyg'ur masalasini yetkazadigan bir ishni qilishni, ya'ni amal bar texmo ko'p kishilarni qatnashtirishni o'yladik. Shunga tabiiy holda ijtimoiy aloqa to'riga murojaat qildik va bu haqdagi videoning qisqa ham jalb qilarliq bo'lishini umid qildik. Shu sababdan biz muzikagami yenik muzikalarni emas, balki kuchli ritmga ega alayda muzikani tanladik. Chunki bu kishilarning diqqatini tortadi va kishilarni qiziqtiradi. Undan boshqa biz videoning ikkinchi qismida sukut qilish jinoyatga sherik bo'lganlik, darhol harakatga o'tayli degan shiorimiz orqali kishilarni ko'z yumishga emas, balki tadbir qo'llanishga chaqirdik. Chunki hamma odam o'z usuli bilan harakat qila oladi. Eng oddiy harakat bo'lsa, videoni ham baharlash va atrofdagilarga bu masala haqida uchur berishdir. U yozmasida yana navbatda Uyg'ur qirg'inchiligining reallik ekanligi to'g'risidagi uchurni tarqitishning alohida muhimligi. Shu sababli bu xildagi videolik chaqiriq orqali bu haqiqatni kishilarga eskartishning zo'rligini bildirib mundaq deydi. Biz bu videolik chaqiriq orqali dunyoning har qaysi joylaridagi kishilarga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining to'qilma emas, balki haqiqat ekanligini, buni dunyo miqyosida e'tirof qilingan masala ekanligini gavdalantirishni umid qildik. Hozirgi vaziyatda soxta xabarlar va Xitoyning bu vahshiyliklarni yushirishni maqsad qilgan tashviqotlarni ko'zda tutganda Uyg'ur qirg'inchiligining rost ekanligi to'g'risidagi uchurni yetkazish alohida muhim. Shunga biz bu videoni ishlash orqali o'zimizning mashina odam emas, balki dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan jonliq haqiqiy odam ekanligimizni ko'rsatib turib, kishilarga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining yuz berayotganligini eskartdik. Kanadadan bu videolik chaqiriqqa qatnashgan Mahliya Chetinkaya o'zining Dunyo Uyg'ur qurultiyi yoshlar komitetining bir a'zosi bo'lish sifati bilan mazkur faoliyatga qatnashganligini alohida eskartdi. Her yaş, her başka devlette hammadan videosunu ko'zdi. Başka ko'rguvchilarga mushu Uyg'urlarning yaşayotgan zulm ras, bu yaşayotgan zulmga ovoz chiqaringlar, ham yordam qilinglar. Mushuna o'xshash video doğrab o'zinglarning sosyal media alanda qılınlar yal bo'lmasa, mushu videoni o'zinglarning sosyal media do'stlar bilan tarqatinglar. Ham undan o'tasi Uyg'urlarning bo'layotgan hammadan bilimiz, ko'rimiz zulm bo'layotgan Uyg'urlar uchun yordam qilinglar, Uyg'urlar uchun da'vo yo'llamanglar. Ham boshqalarga ta'sir qiladi yoshlarning mushunday bir yaxshi bir videoni chiqarib sosyal media tarqatishi. U yana dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur yoshlarining bu faoliyatga ishtirok qilishining xalqaro Uyg'ur masalasini tonutish va ularning Uyg'ur davosini davomlashtirish uchun o'ynaydigan muhim rol haqida to'xtalib, mundaq dedi. Xalqarodagi yoshlar bir yerga kelib kuchli bir da'vo yo'lida mang'alaymiz. Ham bir-birimizdan maslahat so'rab, bir-birimiz bilan yaqin da'vo qilsa, o'zimizning shahrimizdagi, o'zimizning davlatimizdagi faoliyatlar yaxshi bo'ladi, isbotlik bo'ladi. Ham mush fursat bilan bu xalqarodagi Uyg'ur yoshlar bir-bilan taniydi, do'st bo'ladi, o'yinmubak muhim. Ham mushu da'voning kelgusida yoshlar oldiga chiqadi. Hozir biz yosh vaqtimizda mush da'voga kirsak, kichik narslar bilan bo'lsa-mu, biz cho'nglardan maslahat alaymiz, cho'nglardan uning quvvatini ko'ramiz. Sosyal medyada biz o'zimizning talantlarimizni ko'rsatamiz. Uyg'urlar qanday, andan keyin biz boshqa yosh do'stlarimiz Uyg'ur emaslarni Uyg'ur da'voga tortalaymiz. Ham o'zimizning shahrimizda, o'zimizning do'stlarning orasida Uyg'ur bo'lsin, bo'lmasin, mushu da'voni Uyg'urlarning gapini qilib turish untayin muhim. Dünya Uyghur Qurultayının Xitay üstüdün sunğan arziga asasen 2021-yili 9 dekabr günü Londondaki Mustaqil Sot Kollegiyasi Xitay hökumətinin Uyghurlarni bastırış qılmışının irqi qırğınçılıq cinayetini şəkillendirdiğanlığı haqida rasmi hüküm çıqarğan idi. Bu sebepli Dünya Uyghur Qurultayı her yili 9 dekabrni Uyghur irqi qırğınçılığını xatırlaş günü qılıb bekitgan. Dünya Uyghur Qurultayı reisi Turg'unjon Alavuddin bu haqda radiomuzning ziyoratini qabul qilganda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini xatirlash kuni haqida tushuncha berib o'tdi. Dünya Uyghur Qurultayı Xitoy hokimiyatining vatanimizda Uyg'ur va qarindosh millatlarga qarshi elib berayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarni isbotlash uchun 2020-yili Londonda bu Dünya Uyghur Qurultayıning tashabbusi bilan Uyg'ur soti qurilgan. Bu Uyg'ur sotida lager shohidlarining va nurg'unlagan boshqa shohidlarning va nurg'unlagan materiallar, dalil isbotlarning o'tirg'i chiqishi bilan shularni
isbot qilib ko'rsatish orqali Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarga ilib berayotgan siyosatini irqiy qirg'inchilik deb bu mahkama bekitdi. Shuning bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyining ayni vaqtdagi raisi Dolqin Iso apandim bu 9 dekabr kunini Uyg'ur irqiy qirg'inchilik kuni deb xotirlash haqida Dunyo Uyg'ur qurultiyi nomidan bayonot orqali jakoladi. Uning qarashicha, dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur yoshlarining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini xotirlash uchun elib berilgan faoliyatlarga qatnashishi muhim ahamiyatga ega ekan. Bu yerda yoshlarni texmo ko'p tashabbus qilish orqali yoshlarga shu irqiy qirg'inchilikning bo'layotganligini, Xitoy hokimiyatining bu irqiy qirg'inchilik siyosatini to'xtatmayotganligini, buni texmo jonli shaklda yoshlarga bo'libmi hozirgi dunyodagi shu ijtimoiy taratqularga qiziqadigan yoshlarga anglatish va shu orqali Xitoyning abdibashirsini dunyoga pash qilish va dunyo xalqining bo'libmi yoshlarning hissdoshligini qo'zg'ash maqsadida buni videolar ishlanib tarqatildi. Bu irqiy qirg'inchilik albatta unutilib qolishga bo'lmaydi. Xitoy hokimiyatining bu jinoyatni hech qachon Uyg'urlar unutib qolmaslik kerak va dunyomi unutib qolmaslik kerak. Shunga yoshlar buni oldingi safda turib, yoshlarga anglatish kerak va bu irqiy qirg'inchilik jinoyatining davomlashayotganligini anglatish kerak. Turg'unjon Aloviddin apandining aytishicha, 2021 yili 9 dekabr Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini xotirlash kuni qilib bekitilgandan buyon Dunyo Uyg'ur qurultiyi har yili bu kunni har qaysi allarda namoyish o'tkazish, muxbirlarni kutib olish yig'ini ichish, bayonot e'lon qilish, televiziya to'r suhbat elib berish va parlament a'zolari ham ba'zi davlat rahbarlarining maxsus so'z qilish qatorliq har xil shakllar orqali xotirlab kelmoqda. Uning bildirishicha, bu faoliyatlar ularning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining yili ham davomlashayotganligini xalqaro jamiyatga anglatish hamda Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini to'xtatishning chora-tadbirlarini izlash tirishchanligining muhim bir qismi hisoblanadi. Programmani Shadiya tayyorladi. Diqqat berganingizga rahmat. Anlayotganınız Uyghur tilidagi erkin axborot munbiri Erkin Asiya radiosi. 11 aydan buyon xalqaro taratqularda Xitoy bilan Pokiston munosabatida surkilishlar yuz berayotganligi, ikki davlatning bir balvoq bir yo'l qurilishidagi hamkorligiga daz ketayotganligi haqidagi xabarlar va analizlar ko'paymoqda. Undaqda Pokistondagi Uyg'urlar va Xitoy-Pokiston munosabatini yaqindan kuzatib kelayotgan analizchilar Xitoy-Pokiston munosabatiga ta'sir ko'rsatayotgan omillar va Pokistondagi Uyg'urlarning vaziyatiga qanday qaraydi? Diqqatinglar, muxbirimiz Mehribonning bu vaqtda tayyorlagan xabar analizining ikkinchi qismida bo'lsin. Yaqindan buyon xalqaro taratqularda Xitoy bilan Pokiston munosabatida yuz berayotgan davolg'ishlar haqidagi xabarlar ko'paymoqda. Bo'libmi Pokistondagi Balochiston qurolli kuchlarining Xitoyning shu joydagi bir balvoq bir yo'l qurilishiga mablag' solgan Xitoy shirkatlarida ishlayotgan Xitoy injenerlari va fuqarolarini nishon qilgan bir qancha qitimliq hujumdan keyin Pokiston bilan Xitoyning munosabati yiriklashib, necha milliard dollarlik ul asla turib bo'lgan Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridor qurilishi ostlab qolgan va bu sababdan Xitoy-Pokiston o'rtasidagi bir balvoq bir yo'l qurilishidagi hamkorlikning buzilayotganligi diqqat qo'zg'amoqda. Xitoyning qo'shnisi bo'lgan Pokistonda o'tgan asrning 60-yillari yoki uningdan ilgirki chaqlarda har xil sabablar bilan Pokistonga kelib yerlashib qolgan Uyg'urlar bor bo'lib, ular Pokistonning Rawalpindi va Gilgit qatorliq o'lkalarida nisbatan ko'p o'ltiraqlashgan. Egallashimizcha, bu Uyg'urlar Pokiston fuqaroligiga o'tib bo'lgan va Pokistonda yashayotgan bo'lsa-mu, kundalik turmushida Uyg'ur kimligi, Uyg'ur urf-odatlarini saqlab qolishga tirishayotgan, Uyg'ur elidagi urug' tuqqanlar bilan bo'lgan aloqasini davom qilayotgan bo'lib, Xitoy-Pokiston munosabatidagi o'zgarishlar ular eng diqqat qiladigan nuqtalarning biriga aylangan. Pokistondagi Uyg'ur faoliyatchilaridan Umar Uyg'ur apandining bildirishicha, Pokiston-Xitoy o'rtasidagi munosabat 2000-yillardan keyin kuchaygan bo'lib, bu ahvol Pokistonda yashayotgan Uyg'urlarga belgilik
ta'sir ko'rsatgan. Bo'libmi yaqinqi yillarda Xitoy hukumatı Pakistanning har qaysi joylaridagi Xitoy konsulxonalarining yordami orqali Pokistonda atalmış Pokistondagi Şinjanlik muhojirlar, Şinjan do'stlik guruhlarini qurish va bu guruhlarga a'zo bo'lgan Uyg'urlarga naf yetkazish orqali Pokistonda Xitoyga mayil bir turkum Uyg'urlarni o'ziga tortishga tirishmoqda ekan. Ömer Uyg'urning bildirishicha, Xitoy konsulxonalarining yordami bilan Pokistonda qurilgan atalmış Pokistondagi Şinjanlik muhojirlar va Şinjan do'stlik guruhlari Xitoy hukumatiga yantayoq bo'lib, Pokistondagi Uyg'urlarning ahvolini Xitoy konsulxonalariga yetkazib turish, Xitoy hukumatining tashviqotini qilish qatorliq faoliyatlar bilan shug'ullandi ekan. Biz hargiz Pokistonda biz faoliyat qilmaymiz. Biz ya maktab açamaymiz, ya bir şeyde ala tel maktab bo'lsa, ya Madina to'g'risida bir faoliyat bo'lsa, biz hargiz qilmaymiz. Mishkaga bizni Kanada Pokistondagi bu Xitoy Chinese Association, Overseas Pakistan Association bo'la bizni Kanada har vaqt bor. Bir şeyde bir harakat qilsak, shu vaqtda ham bo'la Xitoy konsulxonaga xabar qilgan. Pakistanning Gilgit rayonida yashaydigan Uyg'ur tijoratchi Abduqayimga telefon qilganimizda, u Xitoy hukumatining Pokistonga ham Şinjandagi Uyg'urlarga zo'r taraqqiyot va iqtisodiy manfaatlar ilib kelganligini maqtadi. Bek yaxshi, hozir Jungo Yevropada da Amerikada da aldı chiqib ketdi. Sahlama xushal, hamma narsa cho'qchilar. Hozir ben Gilgitda bu Jungo'la ko'chib tijorat qilib turganlar yuriydi, tashaladi. Jungo'dan kelgan Jungo'lar chiqishdi Pokistonda shaharda kiraman, qanachidi. Chiqishdi, bunda bir chatoq yo'q. Bu hukumatda Uyg'urlarga shunday yaxshi muomala qilib, Uyg'urlar hozir pul chetib, oilalarni yaxshi qilib, turmushni yaxshi qilib, hamma narsani yaxshi bo'lib ketdi. Men o'zim bag'an. Qo'llar bilan kurashda o'g'lim xushal, hammasi xo'sh, tijorat yaxshi, oilalar yaxshi, turmush bandudimni yaxshi bo'lib ketdi. Ömer Uyghur Efendi'nin bildirishicha, Pokistonda yashayotgan Uyg'urlar orasida Xitoy hukumatining iqtisodiy manfaatiga erishgan Xitoy hukumatiga mayil bir turkum Uyg'urlar bor bo'lib, ular Xitoy hukumatining tashviqotini qilishdan boshqa, Ömer Uyghur vaqtiga o'xshash Uyg'ur tashkilotlarining faoliyatlariga uzluksiz to'sqinlik qilib kelmoqda ekan. Bizga Pokistonda tas bo'lish ya Pokiston hukumati tarafida besim bo'lish, bunga isbot bo'la. Bu munofiq Uyg'urlar. Hozir bu 10 kishi vatanga birib kelib, bishadagi istiqbollik adamlarga hukumatga bo'lib bayon berdi ki aşağıda zulm bo'lmaydi. Bu umar Uyg'ur yalg'on gap qiladi. Biz bordik, biz ko'rdik, to'qonni bilib ko'chib keldik. Bir bishada aşağıda zulm bo'lmaydi. Bu yalg'on gap. Bular Pokistonning hukumat, Pokistondagi istiqbollik adamlarga degandan keyin bular Pokiston istiqbollik adamlar bizga bisim salgan. Gelgitlik Uyg'ur tijoratchi Abduqayim Xitoyning Pokiston bilan bo'lgan do'stlikni maqtab, buningdan o'zlarining manfaat elayotganligini yoshirmadi. U o'zining 1980-yillardan keyin har yili degidek Uyg'ur rayoniga berib kelib tijorat qilayotganligini, shunga bu joydagi taraqqiyotni o'z ko'zi bilan ko'rib kelayotganini bildirib, 2024-yil ichida tijorat bilan 5 qitim Uyg'ur rayoniga borganida o'z tuqqanlarining ilgirkidan boy bo'lib ketganligini hayajon ichida bayon qildi. Özellikle ticareti bazılarının ticareti Jungo bilen içki ve Jungo hamlesi çoğalat mal alıman, mal satıman, barman, kilimen, Şinjan'a barman. Ben jilde 5 qitim barman Jungo'ga. Ameninki tuqqanları Şinjan'da, Kotan'da var, Gumo'da var, Kashgar'da var, Beijing'de var. Uyghur bilenki anamın Kashgar'da bilen Kotan'da. Jungo hukumatı Uygurlarına yıllar hazır ben 82. yüzyıldan tartib hazırgacha baravatman Jungo'ga 82. yılı bizden Uygurlar Jungo'lar hazır bay bola hammasini uyda 3 mashina bor. Onundan növətdə Ғарып dövlətlərdə Xitayning Uyğurlarga yürgüzüyotgan siyasətdə qattiq ayıplanıyotgan Uyğur irqi qırğınçılığı, Uyğur məcburi əmgəgi məsələsiga qandaq qaraydiganlığını sorğunumuzda, u dərhal bularning hammasi yolg'on tashviqot dedi. Ama Uyg'urlar irqiy qirg'inchilikka uchrayotdi deb dunyoda mushuna xabarlar bo'lyotdi. Siz buni inkor qilamsiz? Uni taningki Amerika qilyotdi, Amerika propaganda. Jungo hukumatiningki sizning musulmon qarindishingiz bo'lgan Uyg'urlarni radikal deb mushu lagerlarga solab qo'yishiga siz qanday qaraysiz? To'g'ri deb qaramsizmi shuni? Kimni solab qo'ydi, hech kimni solab qo'ymadi.
Yalgan hamma yalgan. Hamma Avrupa bilan Amerikaning kitapları getler. Pakistandagi Uyg'ur faoliyatchi Ömer Uyg'urning bildirishicha, Xitoy hukumatı o'zining Uyg'urlarga yurgizgan siyosatini aqlashda Pokistonda mushu xildagi kishilarga iqtisodiy jihatdan naf berib, ularni o'zining tashviqot qurollariga aylantirmoqda ekan. Mishali denizatlar, mullamlar ish ketam hozir Xitoyga berib keldi. Shu shuni böyle bir ushib qoldik. Cidil bo'ldi. Hattoki bizga agar biz ulama diniy zat bilan gap qilsang, sizni biz o'ltirib bunday xabarni biz bir anladik. Shu bu mishali diniy zat Xitoyga eng yaqin bo'lib qoldi hozir. Hozir diniy zat hamsi alda chiqdi hozir. Pokistondagi ulamalar Xitoyga borib, dinga yaxshi, ashada yaxshi bo'lib o'tdi. Asha o'ginib kelanglar deb bu bunday gap qiladi hozir. Mishali din zatlar bular hozir Xitoyga yaxshilik qilib bizniki Uyg'ur to'g'risida ya bizniki mishali bir faydasi hargiz bu biz ishlamaymiz va umid yo'q bo'ladi hozir. Buni biz o'yladik bir din zat bizga bir yaxshilik qilib qolar, lekin hozir muloqot tarafdan bizga bir yaxshilik yo'q. Xabarlardan ma'lum bo'lgandek, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan qabih jinoyatlari Amerika qatorliq g'arb ellarida irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitilgandan buyon Xitoy hukumatı Pokiston-Xitoy munosabatining yaqinligidan foydalanib, Pokistondagi Xitoyga mayil Uyg'urlarga nomrod oilalarga iqtisodiy jihatdan yordam berish, Pokistondagi Uyg'ur tijoratchilarining chegaradan o'tib savdo qilishiga fursat berish, Pokistondagi atalmish Uyg'ur muhojirlaridan o'mak tashkillab sayat qildirish qatorliq usullar orqali o'zining Xitoy Kompartiya hukmronligidagi Uyg'urlar baxtlik, Xitoyning Xinjiang yaxshi siyosiy tashviqotini texmo kuchaytmoqda ekan. Programmani Mehribon tayyorladi. Hürmetli radyo anlıqçılar, Qazaqstandaki Cemaat Erbabi Xalq yazğıçısı Ziya Samedi təvəllüdünün 110 yıllıqıga bağışlap məxsus fəaliyyət ötküzülgen. Murasimda hürmetli Ziya Samedi'nin hayat keçmişleri, icadiyatları haqqidagi film ko'rsatilgan. Tövəndə xatırlash fəaliyyəti haqqida Almıda turishliq ixtiyoriy muxbirimiz O'yg'an təfsili xabar berdi. 7 dekabr günü Almutlu şəhərlik dostluq uyida Uyğur ədəbiyyatının Bayraktar yazğıçılardan Ziya Səmədi təvəllüdünün 110 yıllıqıga bağışlanğan qəlimi xalq üçün xizmət qılğan xalq yazğıçısı mavzusida yumulaq üstəl yığını ötküzüldü. Bu qitimqi fəaliyyətini Qazaqstan Yazğıçılar İttifaqı tərkibidəki Uyğur ədəbiyyatı keyişini qolaq quvvətləşi bilən Karnin Məxbirov rəhbərligidəki Almutlu şəhəri Bostanlıq Nahiyəlik Uyğur Etno-Mədəniyyət Mərkəzi və Turan Dünyası Türkiyə Xalqlar Mədəniyyəti Fondi uyuşturğan. Qazaqstan xalq yazğıçısı Ziya Səmədi icadiyyətinin hazırki cəmiyyətinin ictimai və insaniyyət mənəvi mirasları sistemasına maslashishni maqsad qilgan mazkur murosimga ko'zga ko'ringan shoir yazg'uvchilar, olimlar, tijoratchilar, yoshlar va Ziya Səmədining urug' tuqqanlari qatnashdi. Faoliyatga riyosatchilik qilgan Bo'stonliq nahiyasi Uyg'ur etno-madaniyat markazining raisi, Turan Dünyası Türkiye Xalqlar Mədəniyyəti Fondining mudiri Karlin Məxbirov ichirish nutqi so'zlab, u bu qitimqi faoliyat haqida ma'lumot berdi. Murosimning beshida Ziya Səmədining hayot kechmishlari haqidagi video ko'rsatildi. Murosimda so'zga chiqqanlar ichida tonilgan tijoratchi Dilmurod Quziyev, Qozog'iston Yazg'uchilar ittifoqining a'zosi shoir Jamshid Ro'zaxonov, shoir İntizar jurnalining bosh muharriri, Qozog'istonning faxriy yazg'uvchisi Abduxobir Qutlug'ov, siyosatshunos Qahramon Xo'jaberdi, Uyg'ur ovozi gazetining bosh muharriri, Qozog'iston xalq birlashmasining a'zosi Yershad Azmatov va boshqalar bo'lib, yozuvchining hayoti, ijodiyati va jangovar izlari haqida o'z fikrlarini jamoat bilan o'rtoqlashdi. Jamshid Ro'zaxonov va Abduxobir Qutlug'ovlar Ziya Səmədiga bag'ishlangan she'rlarni o'qib berdi. Shu jumladan tijoratchi Dilmurod Quziyev mundoq dedi: Hükümet ve cemiyet erbabı, örnekli, büyük, yazgıcı, dramaturg, hükümetçi elçiden en örnekli ticarımız, Ziya Səmədi'nin 110 yaşından Ziya Səmədi'nin aşı kitaplarından Bayım Khan, Ahmet Efendi ve başka kitaplarından terbiyelendik. Elbette her bir adamın, insanın vatandaşlar boşu, o özün tarihini, medeniyetini, edebiyetini, sanatını söyleyiş, başını hürmetleş, başını takılmış, bu birinci ayette verildi. İkinci mektepte, üçüncü bana muşuz yazan kitaplardan okup
biz aşı vatanperverliğini öğreneceğiz. Ben Ziyakan bilen mandaklı kitapları arasında köp mungdaşkan meşhur otagan edemizlerinin en köp mungdaşkan sözleşken edemlerinin biri. Dilmurod Qo'ziyev shu qatorda Ziya Samadidan ko'plagan maslahatlarni olganligini, uning Uyg'ur xalqining kurashlari, o'zining vatani, erkinligi va ozodligi uchun qilgan erliklari haqida intayin ko'p hikoya qilib berganligini o'tirg'a qo'ydi. Murasimda Muxtar Avazov nomidagi Adabiyot va san'at institutining bosh ilmiy xodimi, filologiya fanlarining doktori, professor Olimjon Hamrayev Ziya Samadi ijodiyatida erkinlikni so'yish ideyasi mavzusida doklad qildi. Murasim oxirida Ziya Samadining farzandlari Bilqiz va Yasin Samadilar mazkur murasimni uyushtiruvchilarga ham barliq mehmonlarga minnatdorligini bildirdi. Bu munosabat bilan radio ziyoratini qabul qilgan shoir Jamshid Ro'zaxov apandi mundaq dedi. Ziya Samadining ijodiyati haqida keng turli fikr almish yuz berdi. Şunun neticesinde yazgıçımız Ziya Samadining ijodiyatining hozirgi zaman jamiyat ijtimoiy humanitarlik marosim sistemasiga moslashishi haqida qo'ygan oldidagi maqsad ado bo'ldi deb o'ylayman. Ziya akamning qoldirgan mirosi o'zining millati haqida, vatanparvarlik haqida, millatparvarlik haqida yozilgan misralari menimcha bugungi kunning eng aktual masalalaridan biri bo'lib qoldi deb hisoblayman. Bu yazgıçıga bo'lgan cho'ng hurmat deb bilaman. Jamshid Ro'zaxonov bu haqda so'z bo'lganda Ziya Samadidagi shaxslarning bir asrda bir qitim tug'ildiganligini, bu vaqtdagi murosimlarni cho'ng doirada ham pat-pat o'tkazib turishning muhimligini alohida ta'kidladi. Ziyoratimizni qabul qilgan Uyg'ur ovozi gazetining xodimlaridan Irshad Asmatov apandi yumaloq ustal yig'inida qilingan dokladlardan va so'zilgishlarning nutqlaridan Ziya Samadining hayoti va ijodiyati haqida xilma-xil va qiziqarli fikrlarni o'tirg'a qo'yilganligini ilgari surib mundaq dedi. Endi biz Ziya Samadini albatta nihoyatda qadrlab, hurmat bildirgan qalam sohiblarining biri sifatida hisoblaymiz. Sebebi bizning balliq davrimiz Ziya Samadining asarlarining avjiga chiqqan, yani yaxshi yozilgan ijodiyat qaynimida Ziya qalamni cho'nqur ta'rif etgan davrlarga to'g'ri keldi. O'quvchilik davrimizda, yosh vaqtimizda Ziya asarlarini o'qib, behrlanib hayot kechirdik. Ziya asarlarini alayga kelsak, bu birinchidan shu bizning tariximizdagi nihoyatda muhim sahifalar yechib bergan barliq asarlar degidek jumladan tarixiy asarlarda biz xalqimizning o'tmishdagi tarixidan nihoyatda obyektiv, haqqoniy, rostchil faktlarni uchirtimiz. Ziya asarlarining yana bir qudrati bu bizning xalqimizga ruh berishlaydigan, o'tmishdagi xatoliklarımızdan saboq oldigan bir alohida mazmunga ega. Ziya yana bir ulug'ligi, yana bir alohidligi u Uyg'ur badiiy tilining mahiri sifatida bizning tilimizning tuzilishiga, tilimizning ravonlashishiga va barliq sohalarda shu Uyg'ur tilining savodli ishlatilishiga alohida ta'sir qildi deb o'ylayman. Irshad Asmatov shuningdek, bugungi kunda da'onli Uyg'ur yozuvchilarining kitoblarini qayta nashr qilishning zarurligini bildirib mundaq dedi. Ziya asarlaridan biz ko'p tarixiy savol oldik. Ham erishimiz shart. Shuning uchun Ziya Samadining 110-yillik tavalludida mening o'yimcha buning asarlarini qadrlashimizni albatta bilishimiz kerak. Şunun bilan birga buni bugungi kunlikda shu narsani aytmoqchimanki, har turli ma'nodagi saposiz kitoblar chiqayotgan davrga duch kelib qoldik. Hozir Ziya Ilya Baxtiyardek, Hizmet Abdullindek, Turg'an To'xtanovdek qalam sohiblarining kitoblarini tepish tez. Endi men shu fursatdan foydalanib, bizning xalq tijoratchilarimizning, korxonchilarimizning diqqatiga shuni aytmoqchimanki, shu Ziya kitoblarini, Hizmet Jamol Bo'zatovning, Turg'an Ilya Baxtiyorning kitoblarini qaytadan chiqarib, shu o'qirmanlarimizga havola qilsak, nur ustiga nur bo'lar edi. Shu vaqtda biz haqiqiy millatni sevadigan, xalqni sevadigan avlodni tarbiyalab chiqamiz deb o'ylayman. Egilishimizcha, Ziya Samadi 1914-yili 15 aprelda Qozog'istonning Yarkat tavasidagi Xomixa yezisida O'rta Dehqon Bag'vat oilasida dunyoga kelgan. 1944-yili Sharqiy Turkiston Milliy ozodlik harakati portlagandan keyin Ziya Samadi ozodlik kurishiga kirishib ketdi.
Ziya Samadi polkovnik unvanida Milliy armiya bosh shtabi razvedka boshqarmasining boshlig'i va Inqilob TV gazetining bosh muharriri vazifalarini ustiga oldi. Ziya Samadining turli xizmatlari yuqori baholanib, 2 qitim Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti hukumatining Istiqlol ordeni va boshqa medallar bilan taqdirlanadi. Uyghur Avtonom rayonluq hukumatda yuqori darajalik rahbariy xizmatlarda bo'lgan Ziya Samadi 1952-yillardan boshlab Xitoyda avjiga chiqqan har xil siyosiy harakatlarda yuzlagan minglagan milliy kadrlar qatorida jazolanadi. Lekin u Xitoyga qarshi kurashni to'xtatmaganlikdan 1958-yili barliq xizmatlardan bo'shatilib, emgak lageriga surgun qilindi. 1960-yili salomatligi nacharlashib ketganlikdan lagerdan vaqtli qo'yib berildi. U G'uljiga qaytib kelib, sabdoshlari va do'stlarining maslahati bilan 1961-yili Qozog'istonga chiqib ketdi. Ziya Samadi 2000-yili 20-noyabrda 86 yoshida olamdan o'tdi. Bu programmani Olmaotadan O'yg'an tayyorladi. Hürmetli radyo anlıqçılar, Şarkı Türkistan meselesini gün tertipte tutup duruş, shundaqla Uyg'urlar vaziyatini keng doirada anglatish maqsadida Turkiyaning Marmara universitetida Sharq Turkiston kimlik va kurash degan temada ilmiy muhokama yig'ini o'tkazilgan. Yig'inda o'tirg'i qo'yilgan muhim mazmunlarni Istanbulda turishliq ixtiyoriy muxbirimiz Arslan yetkazgan tafsiliy xabardan anglag'aysizlar. 11 dekabr çarşamba günü İstanbul'daki Marmara Üniversitesi'de 10'dan artıq yaş fidoyilar klubining birlikda uyushtirishi bilan Sharq Turkiston kimlik va kurash degan temada ilmiy muhokama yig'ini o'tkazildi. Yig'inga Marmara Üniversitesining o'qituvchi va o'quvchilari bo'lib ko'p sonda kishi qatnashdi. Yig'inda Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatining tub maqsadining Uyg'urlarning milliy kimligini yo'qotish ekanligi, biroq Xitoy 1949-yili Sharqiy Turkistonni ishg'ol qilgandan buyon hozirgacha Uyg'urlar ustidan har turlik zulm va besim siyosati yurgizgan bo'lsa-mu, Uyg'urlarning milliy madaniyat alohidligi va diniy e'tiqodini yo'qotolmaganligi, ularni Turkiy xalq kimligi va musulmonlik aqidasidan voz kechtirilmaganligi ta'kidlandi. Marmara Üniversitesining o'qituvchisi dotsent doktor Ataullah Shahyar yig'inda ichlish so'zi qilib, Uyg'urlarning navbatda duch kelayotgan irqiy qirg'inchilik krizisini eskartdi. Uyg'urlarning chet ellardagi tuqqanlari bilan ushur aloqa qilolmayotganligini, bir kim o'lib ketsa, uning chet eldagi tuqqanining bir qancha oy yoki bir qancha yildan keyin xabar topadiganligini bildirdi. U mundoq dedi: Biz diasporada yaşayan Doğu Türkistanlılar oradaki akrabalarımızdan hiçbir şekilde onlardan bir bilgi sızmıyor. Pan-texnik va ushur aloqa taraqqiy qilgan bugungi kunda biz chet ellarda yashayotgan Sharqiy Turkistonliklar vatan ichidagi urug' tuqqanlarimiz bilan aloqalash u yoqda tursin, hech qanday ma'lumotga erisholmaymiz. Xitoy dunyodagi eng ig'ir zulmni sodir qilyotidi hamda uni dunyo jamoatidan yoshirishda muvaffaqiyat qozonyotidi. Bugungi kunda G'azza va Suriyada yuz berayotgan hodisalarni dunyo ko'rib bilib turibdi. Ammo Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan hodisalarni hech kim ko'rolmaydi, bilolmaydi. Xitoyning zulmga aloqador bizning qo'limizda yetarlik isbot bo'lmaganligi sababidan boshqalarni ishontirishga imkonsiz qelyapmiz. Doktor Ataullah Shahyar apandi Aqsu Shahyardagi aksi bilan eng oxirgi qitim 2016-yili telefonda ko'rishganligini, aksining uningga agar mening hayot yashashimni xohlasang, bundan keyin menga telefon qilma deb ogohlantirganligini, aksi va urug' tuqqanlar bilan 2016-yildan buyon aloqa qilolmaganligini, 5 yil ilgari vafot bo'lgan aksining o'limi xabarini bir qancha oy ilgari olganligini bildirdi va bu xil fojialar faqat mening beshimga kelgan musibat bo'lmasdan balki chet ellarda yashayotgan butun Sharqiy Turkistonliklar o'xshash ichinishliq ahvolga duch kelyotidi dedi. Doktor Ataullah Shahyar apandi mundoq dedi: Ama dışarıdan bakıyorsunuz ve Çin anlatıyor, bütün İslam dünyasını, bütün dünyayı kandırmaya başarmış. Sharqiy Turkistonga sirtdan qaraydigan bo'lsa, hech ish bo'lmagandek ko'rinadi. Amaliyotda u yerda irqiy qirg'inchilik yurgizilyotidi. Ammo Xitoy islom dunyosini
ham butun dunyo insonlarini aldab, u yerda hech qanday masala yo'q degan safsataga ishontirishga muvaffaqiyat qozondi. Dard, alam va qayg'ularimiz ichimizga to'ldi, ammo sirtqa chiqara olmaymiz. Qo'limizda isbot bo'lmag'achqa insonlarni ishontira olmaymiz. Sharqi Turkistonliklar mushundoq bir vaziyatga duch kelyotidi. Bu muhokama yig'iniga Madaniyat universiteti o'qituvchisi va Sharqi Turkiston ulamolar birligi raisi dotsent doktor Olimjon Bug'da riyosatchilik qilgan bo'lib, yig'inda Istanbul tijorat universitetining sobiq mudiri professor doktor Abdulhamid Avshar Xitoyning assimilyatsiya va ko'chmanlar siyosati degan temada so'zildi. O mundoq dedi. Bugün Çin'in Doğu Türkistan'da yürüttüğü soykırım politikasının temeli de işte bu kimliği yok edemeyiş. Bugungi kunda Xitoyning Sharqi Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatining tub maqsadi Uyg'urlarning milliy kimligini yo'qotishdir. Ammo Xitoy Sharqi Turkistonni ishg'ol qilgan 1949-yildan buyon har turli zulm va besim siyosati yurgizgan bo'lsa-mu, Uyg'urlarning milliy va diniy kimligini yo'qota olmadi. Men turk, men musulmon degan tushunchadan voz kechira olmadi. Shu sababdan 2016-yilda boshlatgan yig'ilish lagerlarini qurish plani bo'lsa, fikriy jihatdan o'zgartirilmagan milliy va diniy tushunchani jismoniy jihatdan Uyg'urlarni yo'qotish, qirg'in qilish orqali tugutish siyosatining natijasidir. Professor doktor Abdulhamid Avshar apandi Xitoyning Uyg'urlarni assimilyatsiya qilish uchun olib borgan bir turkum besim siyosatlarini tilga olib o'tdi. Uning bildirishicha, Uyg'urlarning assalomu alaykum deganga o'xshash diniy atalg'ularni ishlatishning, soqol burt qo'yishning, Uyg'ur millatiga simullik qildigan kiyim-kechaklarni kiyishning cheklanishi, uning o'rniga Xitoyning kiyimlarini kiyishga majburlanishi, Uyg'ur tilining yasildan boshlab universitetlargacha barliq maktablarda darsliklardan chiqarib tashlanishi qatorliqlarning hammasi Xitoyning uch qalda Uyg'urlarni assimilyatsiya qilish siyosatining bir qismi ekan. Professor Abdulhamid Avshar apandi so'zida yana mundoq dedi. 17 başlarında toplama kampları oluşturulduktan sonra ilk yapılan halka yol gösterecek tüm aydınları, sanatçıları, kanaat önderlerini toplama kamplarına almak oldu. Xitoy Sharqiy Turkistonda 2017-yili yig'ilish lagerlarini ochgandan keyin tunji qilgan ishi xalqni yetaklaydigan Uyg'ur ziyolilarini, adib yozuvchilarni, san'atchilarni va diniy olimlarni tutib lagerlarga qamash bo'ldi. Undan keyin umumyuzlik harakatga o'tib 3 milliondan ortiq insonni hech qanday qonuniy jinoyat bekitmasdan xohlagancha tutqun qilib lagerlarga qamadi. Bu bo'lsa sistemlik bir assimilyatsiya siyosatining isbotidir. Xitoy Uyg'ur xalqini assimilyatsiya qilish orqali Sharqiy Turkistondan g'arbga chiqish uchun strategik bir koridor ochishni maqsad qiladi. Professor doktor Abdulhamid Avshar so'zida yana Uyg'ur qirg'inchilikni dunyo jamoati va davlatlarning e'tirof qilganligini ta'kidlab, mundoq dedi. Uygur soykırımı olarak adlandırıyoruz. Hem bu hukuksal metin belgelerde hem uluslararası kuruluşların belgelerinde Birleşmiş Milletler gibi bu şekilde yer alıyor. O'zini dunyoning ikkinchi cho'ng iqtisodiy kuchi deb da'vo qilayotgan Xitoy tarafidan Sharqiy Turkistonda yurgizilayotgan besim, zulm va yo'qotish siyosati naq Uyg'ur irqiy qirg'inchiligidir. Bu qirg'inchilik BDT, xalqaro kishilik huquq tashkilotlari va ba'zi davlatlar tarafidan e'tirof qilindi va anga ilindi. Biz bu yig'inni uyushtirgan Marmara universiteti Pidai o'quvchilar klubidan Muhammad Emin Avji apandini ziyorat qildik. U bu ilmiy muhokama yig'inini uyushtirishdagi maqsadi to'g'risida to'xtalib, mundoq dedi. Paneli yapma amacımız öncelikle Doğu Türkistan'daki soydaşlarımız ve dindaşlarımızın çektiği zulümleri en yakın şahitlerden dinlemekti. Sharqiy Turkiston masalasi kun tartibda tutish kerak bo'lgan bir masala bo'lganligi uchun u joydagi milliy va diniy qarindoshlarimiz chekayotgan zulmni eng yaqin shohidlardan anglash ham Marmara universitetidagi o'quvchilarning bu masalaga qarata tushunchisini oshirish maqsadida universitetdagi bir qancha klublar bilan birlikda bu muhokama yig'inini uyushtirdik. Muhammad Emin apandi so'zida Uyg'urlar to'g'risida to'xtalib mundoq dedi. Ata topraklarımız olan Türkistan coğrafyasını, Orta Asya coğrafyasını hiçbir zaman
aklımızdan, kalbimizden çıkarmadık. Biz Anatoliyada yaşayotgan bo'lsaqmi, ota yurtimiz bo'lgan Turkiston zaminini, O'rta Osiyoni hech bir vaqt esimizdan, qalbimizdan chiqarmaymiz. U yerda yashayotgan Uyg'ur qarindoshlarimiz diniy ham milliy qarindoshlarimiz bo'lganligi uchun ularni har vaqt o'ylaymiz. Sharqi Turkiston ozod bo'lib, ay yulduzliq ko'k bayroq Sharqi Turkiston osmonida lapildaydigan kunlarni u yerdagi qarindoshlarimizning milliy, diniy erkinlikka erishadigan izzat obro'yini qo'g'daydigan kunlarning tezroq kelishini orzu qilamiz va tilakdoshlik bildiramiz. Muhokama yig'inida yana dam olishga chiqqan turkiyalik Uyg'ur diplomat Qamar Ortish xonim Sharqi Turkistondagi jazo lagerlarining haqiqiy ahvoli degan temada Sharqi Turkiston Nuzugum madaniyat va oila jamiyati raisi Munavvar O'z Uyg'ur xonim Sharqi Turkistonda ayollar huquqining dafsandichiligi degan temada so'z qildi. Hurmatli radio anglovchilar, bu programmani Istanbuldan Arslan Tash tayyorladi. On 12 dekabr İspaniyaning Granada shahrida Sharq Turkistonda Xitoy mustamlikasi va ayollar masalasi temasida xalqaroliq yig'in o'tkazilgan. Mazkur yig'inda Uyg'ur tarixi va madaniyat sohasidagi tadqiqotchilar Uyg'ur ayollarining tarixdagi qahramonlik ruhi temasida doklad bergan. Egallanishicha, 2 kun davom qilgan bu yig'inga dunyoga danglik universitetlarning tadqiqotchilari, professorlari va Uyg'urshunoslik ilmiga qiziqadigan olimlar qatnashgan. Tuanda bu vaqtdagi ma'lumotni Shveysariyadagi ixtiyoriy muxbirimiz Habibulladan anglaysizlar. 12 dekabr İspaniyaning qadimiy Andalus rayonining markazi Granada shahridagi Granada universiteti Tinchlik va to'qinishlar institutida Sharqiy Turkiston mustamlikachiligida jinsiyat va ko'r nazariyasi temasida xalqaro Uyg'urshunoslik yig'ini chaqirildi. 12 dekabr atganda boshlangan bu yig'inning tushdan burungi bosqichi 20-asrdagi Sharqiy Turkistonning mustamlika qarshi kurashlarda ayollar degan temada bo'lib, Elanor Hartning riyosatchiligida
boshlandi. Bu bölümde Dilnur Rayhan, Rizvangul, Uyg'ur ayollar huquqiy tashabbuschilarining hikoyalaridagi mustamlika qarshi qahramon degan dokladini sundi. Bu dokladda dunyodagi mutlaq ko'pchilik xalqlarning tarixiga o'xshashla Uyg'ur tarixidagi kurashchan ayollarning tangdan to'lisi unutib ketilganligi, faqat milliy davlatlar davridan keyin oz sondagi ba'zi shaxslarning kollektiv milliy qurilishning ehtiyojiga asosan qahramon qilib tanlanganligini o'ttirib qo'yib, bugungi kundami yanada eng og'ir badal to'layotganlarning Uyg'ur ayollar ekanligini eskartib o'tdi. Bu munosabat bilan ziyoratimizni qabul qilgan Dilnur Rayhan bu vaqtdagi ko'z qarashlarini radio anglovchilar bilan o'rtoqlashdi. Bu yillik xalqarалық Uyg'urshunoslik yig'inlarimizning asosiy temasi ijtimoiy jinsiyat va queer nazariyasi. Ijtimoiy jinsiyat va queer nazariyasini Sharqi Turkiston orqa ko'rinishi bo'yicha mustamlikachilik nuqtai nazarimiz bo'yicha o'ylash hamda asosliq tema mana shu 2 yil o'da biz maxsus Xitoy Sharqi Turkistondagi Xitoy mustamlikachiligi to'g'risidagi temalarni qildik. Bu qitim mustamlik temasi asosliq temaning birisi, ammo mustamlika temasi yondosh tema, ya'ni mustamlikka nuqtai nazarini ishlatish orqali ijtimoiy jinsiyat va queer nazariyasi bo'yicha o'ylash, ya'ni. Orqadilla Uyg'ur tarix tadqiqotchisi doktor Nabijon Tursun 20-asrdagi Uyg'ur ayollar inqilobi Sharqiy Turkiston Jumhuriyati va Xitoy Xalq Jumhuriyati orasida degan dokladini sundi. And movement for economic purposes to these centers of marketing was often paired with pilgrimage movement for pious purposes. Bu dokladida 20-asrning oldingi yarmida yuz bergan O'rta Osiyodagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisod va madaniyat jihatdagi o'zgarishlar ayollarning o'xshamagan sohalardagi hayotiga davr bo'lg'uch ta'sirlarni paydo qilganligini, buning muhim bir qismi sifatida Xitoylar Xinjiang, ya'ni yangi besib olingan zamin deb ataydigan Sharqiy Turkiston nomidagi territoriyada Uyg'ur ayollarining hayoti shundoqla 1944-yildan 1949-yilgacha davr surgan mustaqil Sharqiy Turkiston Jumhuriyatida ayollar huquqi jihatda dunyodagi ilg'or davlatlarga yetishishga kafolatlik qilinganligini sharhlab o'tdi. Ammo 1949-yili Xitoy hukumati Sharqiy Turkistonni qo'lga olgandan keyin bo'lsa, Uyg'ur ayollari Xitoy ma'muriy apparatlari uchun xizmat qilish, milliy mustaqillik va siyosiy erkinlik engini yo'qotish, Xitoy milliy kimligi bo'lgan atalmış Cumhuriyet təşviqatı üçün qorçaq buluş qatarlıq qismətlərə düş gəlgən. Bu vaqt söz bolğanda Dilnur Rayhan bugünkü yığında doklad sunğan mutaxassislər və tədqiqatçılarının o'ttir qoyğan temalar haqqında to'xtalib o'tdi. Bugun aytgan masalan Sharqi Turkiston mustamlikaga qarshi kurashlarda 20-asrdagi Sharqi Turkiston mustamlikaga qarshi kurashlarda ayollarning temasi bo'ldi. Buningda asosan men Rizvangul, ya'ni Uyg'ur feministlik millatchilik bayonidagi mustamlikaga qarshi kurash qahramoni bo'lgan Rizvangul Hashim to'g'riliq analizimni o'tirib qo'yib o'tdim. Undan keyin Nabijon Tursun akamiz 20-asrdagi Uyg'ur ayollarining Sharqi Turkiston Jumhuriyatidagi va Xitoy Xalq Jumhuriyati orasidagi ahvol to'g'riliq so'zlab o'tdi. Onun keyin qismlarda bo'lsa Aysman Nursulton bilan Erik Shulsel aytgan yana sotsializmdan avvalgi Sharqi Turkistondagi tarixli ijtimoiy jinsiyat qurilmalari va uning ijro qilinishlari to'g'riliq. Undan keyin tushunkinki panelda bo'lsa, undan keyin Uyg'ur ayollarining o'xshamagan orqa ko'rinishlardagi yengillikchanligi, chidamchanligi degandek qo'lunarvanchilikdagi ularning o'rni va shundaqla diasporada masalanga diasporada Uyg'ur madaniyatini saqlashdagi ayollarning o'ynayotgan roli, ya'ni Gulnisa Nazarova bo'lsa 50-60-yillardagi ko'sh-ko'shdagi Uyg'ur ayollarining shu ko'sh-ko'shni qandaq beshidan o'tkazganligi to'g'risidagi bayonlari degandek shu temalarda bo'ldi bugun. Yilda bir qatim o'tkazilayotgan xalqaro Uyg'urshunoslik yig'inining bu qatim Granadada o'tkazilgan yig'inni Inalco O'tir Sharq va O'tir Yer dengizi tadqiqot markazi, Fransiya davlatlik sharq tillari va madaniyatlari instituti, Turkiya Osmonli Balqon va O'tir Osiyo tadqiqot markazi, Janva Universiteti Sharqiy Osiyo tadqiqotlari fakulteti, Granada Universiteti, Tinchlik va to'qinishlar instituti, Yevropa Uyg'ur instituti qatorliq organlar birlikda uyushtirgan bo'lib, bu yig'inni tashkillovchilardan Elanur Har radiomizning ziyoratini qabul qilib, bu yig'in va bu yig'inda o'tir qo'yilgan fikrlar haqida qisqacha to'xtalib o'tdi. The conference in Granada that started today, the first day of a 2-day conference, is about how we can integrate gender and queer studies approaches into our discussions of Chinese colonialism
in the Uyghur O bu vaqtda mundaq deydi. Bugun Granadada açılgan bu yığında biz qandaq qilib cinsiyet ve ayollar qaratilgan tadqiqotlarni Uyg'ur yurtidagi Xitoyning mustamlikachiligi to'g'risidagi mulohizlarimiz bilan birlashtira olamiz deganni maqsad qildik. Xitoy davlati bilan mustamlika ostidagi Uyg'ur vatandagi jinsiyat, qurilish, iqtidor va munosabatga o'zaro qandaq ta'sir ko'rsatadiganligi to'g'risida tadqiqotlar olib berilib, muajiratda o'xshamagan metodologiya va o'xshamagan sebepler bilen o'xshamagan davrda yaşagan, o'xshamagan kishilar to'g'risida nihoyatda qiziqarli tonuşturuşlarni taqdim etdik deydi. Bu yig'in 12 va 13 dekabr 2 kun davom qildigan bo'lib, bu yig'inga dunyoga taniqli universitetlarning tadqiqotchilari, professorlari va Uyg'urshunoslik ilmiga qiziqadigan olimlar qatnashgan. Yig'inning ikkinchi kunida George Washington universitetining dotsenti Erik Schlussel, Indiana universitetidan doktor Gulnisa Nazarova, Drexel universitetidan professor Rebecca Kilossi, Manchester universitetidan Ablimit Baqi Iltarish, Rose Holman Texnologiya universitetidan Timothy Cruz qatorliq ko'plagan tadqiqotchi va professorlar, doktorlar doklad berdi ekan.